har qanday tusdagi tabiiy ofatlar mamlakat iqtisodiyotini izdan chiqishiga, ko'plab insonlar o'limiga yoki hayot faoliyatining buzilishiga, tabiat zararlanishi va boshqa salbiy oqibatlarga olib keladi. Ko'plab talofatlarning oldini olish maqsadida Olmaliq kon-metallurgiya kombinati barcha bo'linmalarida doimiy tarzda o'quv amaliy mashg'ulotlar o'tkazib kelinadi. Ulardan biri joriy yilning 18-aprel kuni innovatsion texnologiyalar ishlab chiqarish va joriy qilish texnologik markazida bo'lib o'tdi. Olmaliq kon-metallurgiya kombinati aksiyadorlik jamiyati boshqaruv raisi buyrug'i ijrosini ta'minlash maqsadida markazning tajriba boyitish fabrikasida shartli ravishda zilzila talofatlari tashkillashtirildi. Tadbir ssenariysiga ko'ra, tabiiy ofat natijasida kelib chiqqan yong'in haqida tegishli idoralarga xabar berilib, tezlik bilan yong'in holati bartaraf etildi. Tajriba boyitish fabrikasida tashkil etilgan ko'ngilli qutqaruvchilar guruhi tomonidan bino ichida qolib ketgan insonlar falokat o'chog'idan olib chiqildi. Ko'ngilli tez yordam guruhi ishtirokchilari shifokorlar kelguniga qadar shikastlanganlarga birinchi tibbiy yordam ko'rsatishdi. Mashg'ulotlardan ko'zlangan maqsad har qanday tabiiy ofat vaqtida xodimlarning hayajonga berilmasdan tezkorlik ila hamjihatlikda qutqaruv ishlarini tashkillashtirishdan iborat. Tadbir so'ngida 50dan ziyod muhandis, texnik hamda ishchi xodimlarni qamrab olgan o'quv amaliy mashg'ulot fuqaro muhofazasi komandiri tomonidan qoniqarli deb baholandi. Samarasi bo'ldi. Tushunarli.